Go'zallarim, Hayot Obuvni jenni klientlari, ko'ringlar, sizlar uchun nimalar yaratib qo'ydim. Arzimagan bitta Pepsi'ni puliga bir yil kiyadigan obuvlar yaratib qo'ydim, qizlar. Bir-biridan chiroyli bo'lgan assortimentlar, har xildan oshiq, мужской deysizmi, женский deysizmi, bizda hammasidan turidan bor. Kimga qanaqa? Maza qilib, soqqani qilib, hayit bozoriga do'ndirib sotadigan tovarlar, super narxlar. Nomerlarimiz har doimgidek, qizlarjonlar. 699 11 87. Bizda bor narxlar butun O'zbekiston bo'ylab yo'q, qizlarjonlar. Biznesni qilay, soqqani qilay deganlar uchun eng zo'r sharoitlar, eng zo'r narxlar faqat o'zimizda. Босоножка deysizmi, малютка deysizmi, to 45 razmergacha hamma выбор larimiz bor, qizlarjonlar. Qirol va qirolichalar uchun deydi-yu, turli tuman выбор lar bor. Bemalol aloqaga chiqib, zakazlarni bosaveramiz.